Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi mavzuimiz yengil sanoat korxonalarini shamollatish tizimi. Mavzuning rejalari: havoning kimyoviy tarkibi va xossalari, shamollatishning ko'rinishlari va uning qurilmasi, ishlab chiqarishda isitish, isitish sistemasining ko'rinishlari. Havoning kimyoviy tarkibi va xossalari inson hayotida havo muhim ahamiyatga ega ekanligi hammamizga ma'lumdir. Uning kimyoviy tarkibi, fizik xususiyatlari va tarkibida har xil moddalarning bo'lishi havodan nafas olib mehnat qilayotgan insonlar uchun juda muhimdir. Chunki havoning tozaligi inson salomatligini saqlovchi muhim omil hisoblanadi. Yer atmosferasi quruq havo bilan ma'lum miqdorda suv bug'larining aralashmasidan tashkil topgan. Quruq atmosfera havosining tarkibida 78% azot, 20.9% kislorod, 0.3% karbonat angidrid va uncha ko'p bo'lmagan miqdorda geliy, neon, kripton va boshqa gazlar bor. Ma'lumki, inson uchun eng mudhishli havo tarkibida kislorodning kam miqdorda bo'lishidir. Havoning holati, uning bosimi, zichligi, harorati, absolyut namligi, namlik sig'imi, nisbiy namligi va boshqalar bilan belgilanadi. Ish joydagi havo muhitini mo'tadallashtirishda shamollatishning ahamiyati kattadir. Ishlab chiqarish binolarda ajralib chiqayotgan har xil zararli moddalarni chiqarib yuborishning imkoniyati bo'lmasa yoki ajralib chiqayotgan moddalar texnologik jarayonning maydonlaridan ajralib chiqayotgan bo'lsa, unda yakka tartibda shamollatish vositalarini qo'llash imkoniyati yo'qoladi. Bunday hollarda umumiy shamollatish usulidan foydalaniladi. Umumiy shamollatish vositasini zararli moddalar yoki issiqlik eng ko'p ajralib chiqayotgan joyda o'rnatish kerak. Ishlab chiqarishda shamollatish bu davlat standarti talabiga mos holda xonalardan ortiqcha issiqlikni, namlikni, changlarni, zararli gazlar va bug'larni chiqarish va mikroiqlimni yaratish uchun zarur qurilmalar sistemasidir. Mana bu rasmda havoni kiritish va chiqarish mexanik shamollatkichlari ko'rsatilgan. Bu rasmlarda so'rish qurilmasi ko'rsatilgan. Demak, so'rish qurilmasining to'g'ri va noto'g'ri o'rnatilganligini ko'rishingiz mumkin. Umumlashtiruvchi shamollatkich butun xonadagi havoni almashtirsa, mahalliy shamollatkich esa ma'lum bir joylardagi havoni almashtiradi. Shamollatkichning samaradorligi shamollatish qurilmasining quvvatiga va almashtirishni tashkil etishning ma'lum qoidalariga rioya qilishga bog'liq bo'ladi. Shamollatishni loyihalash xonalarda yoki ish joylarda havo almashinuvini aniqlashdan boshlanadi. Bunda klimatik zona, yilning fasli, havo muhitidagi ortiqcha issiqlik, namlik, gazlar, changlar va boshqalar hisobga olinadi. Agar xonadan bir vaqtda bir necha zararli moddalar ajralib, bir yo'nalishda yo'nalayotgan bo'lsa, umum almashinuv shamollatish hisobi bilan bir moddani xavfsiz konsentratsiyagacha tushirish uchun zarur havo hajmlarini umumlashtirish yo'li bilan amalga oshiriladi. Agar bir vaqtda xonadan har tomonda yo'nalgan bir necha zararli moddalar ajralayotgan bo'lsa, havo almashinuvi ularni har biri uchun alohida hisoblanadi va so'ng shamollatishni hisoblashda yuqorida bajarilgan hisoblarni eng katta qiymati qabul qilinadi. Tabiiy shamollatish sanitar normalariga mos holda barcha xonalar tabiiy shamollatishga mo'ljallangan bo'lishi kerak. Xonada havoning tabiiy harakatlanishi havodagi zichliklarning farqiga ko'ra va tashqi havo bilan ichki havo bosimi farqlari hisobiga yuz beradi. Tabiiy shamollatish xonalarning chiqarish kanallari, shaxtalari va darchalari orqali amalga oshiriladi.
Bular öz navbatida xonadan katta hajmdagi havoni chiqarish va unga kiritishni mexanik shamollatkichlarsiz amalga oshiradi va bundan tashqari u mexanik shamollatish sistemasidan arzondir. Tabiiy shamollatish issiq sexlardan ortiqcha issiqlikni chiqarishning eng yaxshi vositasi hisoblanadi. Mana bu rasmda havo zichligi har xilligi hisobiga amalga oshadigan havo almashish sxemasini ko'ryapsiz. Shamol yon tomondan bo'lganda binoning aeratsiyasi bu rasmda ko'rsatilgan. Isitish. Isitish haqida gapiradigan bo'lsak, isitish ishchi zonada normal ishlash sharoitini ta'minlash uchun havo haroratini saqlab turishga mo'ljallangandir. Isitish mahalliy va markaziy ko'rinishlarda bo'ladi. Ishlab chiqarish sharoitida mahalliy isitishdan harakatdagi mashinalarning kabinalarida va asosiy ishlab chiqarish binosidan uzoqda joylashgan umumiy maydoni 500 metr kvadratdan ko'p bo'lmagan xonalarni isitishda foydalaniladi. Qolgan holatlarda markaziy isitishdan foydalaniladi. Isitishda issiqlik manbai sifatida suv, bug' va havodan foydalaniladi. Suv va bug' maxsus qozonxonalarda isitib, xonalarda o'rnatilgan isitish moslamalariga quvur orqali uzatiladi. Xonalarga uzatiladigan issiq havo ko'p holda kaloriferlarda, suv bug'lari esa elektr yordamida isitiladi. Shunga mos ravishda isitish suv bug' havo bilan va havo kombinatsiyalashgan isitishlarga bo'linadi. Suv yoki bug' bilan isitishda isitish moslamalari sifatida radiatorlar yoki qovurg'ali quvurlardan foydalaniladi. Havo bilan isitish sistemasi markaziy va mahalliy turlarga bo'linadi. Havo bilan isitish markaziy sistemasi haydash uskunalari bilan jihozlangan bo'ladi. Bunday isitish sistemalarida kaloriferlar isitiladigan xonalardan tashqarida o'rnatiladi. Agar xonadagi ma'lum bir zonani isitish talab etilsa, unda mahalliy havo bilan isitish agregatlari o'rnatiladi. Past bosimli suv bilan isitish sistemalarda suvning harorati isitish moslamalariga kirish vaqtida 85-95 gradus Selsiy, ulardan qaytib chiqishda esa 65-70 gradus Selsiy atrofida bo'ladi. Yuqori bosimli suv bilan isitish sistemasi suvni mexanik aylanishini yuzaga keltiruvchi yopiq sistemadan tashkil topgan bo'ladi. Yuqori bosimli isitish sistemalari isitish jihozlarida harorat 120-135 gradus Selsiygacha yetadi. Mana bu rasmda havo bilan isitish agregatining sxemasi ko'rsatilgan. Bug' bilan isitish sistemalari ham o'z navbatida past bosimli 70 kilopaskalgacha va yuqori bosimli 70 kilopaskaldan yuqori bo'lishi mumkin. Havo bilan isitish sistemalarida sovuq havo suruvchi shamollatkichlar yordamida kaloriferlarning tentlariga uzatiladi va yuqori haroratli tentlar orasidan o'tishi vaqtida isigan havo xonaga yo'naltiriladi. Mavzuimiz oxirida nazorat savollari bilan tanishib tayyorlanishingiz mumkin. Hurmatli talabalar, mavzuga oid qo'shimcha ma'lumotlarni modli sistemasidagi, modli tizimidagi, demak, majmualardan ko'rib o'rganishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.